Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hörmətli televizor görüşlər. İstiklal gündülü xəbərlərimizi görüşənlərinin qızğın qarşılımız. Mən Abdullah Yılqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada bulubatqan gün tərtibdiki xəbərlərini huzurunla sunuşuqdırışımız. Qənəmsi diqtınlar ekranımızda bolsun. Kanadada casusluq qılğan Xitay uquqçular qayıtı zərbəyə uçurdu. Hong Kong Janubi Xitay Atigallik Gezinin xəbəriga asaslanğanda Kanada McMaster Universitetiki Xitay Uquqçular Birləşməsinin klubluq salahiyyətinin bekar qılınışıqa qarşı sunğan narazılıq ərzi məğlub oldu. Bu yıl 11 fevral Uyğurlarının aktiv fəaliyyətçisi Ruqiya Turduş xanım Kanadadiki McMaster Universitetidə Şərqi Türkistandiki caza lagırları haqqıda leksiya sözlügən. Leksiya jariyanda bir Xitay uquqçı Ruqiya xanımını haqaretləb leksiya meydanını qalaymaqan qılğan. Кейін Қытай оқуғычыларының лексия орынлаштырушыны алдын ала Қытай әлчіханысығы еткізгерлікі, лексияны сынғы еліп, әлчіханығы yolla бергерлікі ашқарылынып, тарат қоларды күшілік ғылғылы қозыған еді. Қытай оқуғычыларының бұ пилаллық әрекеті Макмастер университеті рәхбәрлікінің диққатын қозыған декен, оқуғычылар ұйышмасы бұ ақтыке тәкшірушіні башлыған. Вә 22 сентябір қарар чықырып, Қытай оқуғычылар бірләшмесінің клублық салахиетіні бекар қылған. Әмі Қытай ұқуғычылар бірләшмесі бұ қарарға қайыл болмай, наразылық әрізі сұнған болып, 4 ноябір Макмастер университеті ұқуғычылар өйшімесі бұ ақты қайты іспат аңлашығын өткізген. Ақырда Қытай ұқуғычыларының наразылық әрізі мәғлубият білен ақырлашған. Білдіріліше бұ салахият бекар қылынған дейкен, клубқы тәмілдіңдіған ұқтисады ярдам вә паалиет орны ілтимас қылыш, баянат елан қылыш қатарлық хуқуқлары әмелден қалады екен. Қазақстандағы көші автобустарда Қытайның чырай тұныш техникісі ішілділішке башылды. Америка Авазы Торының бүгінкі қабірді білдіріліше Қазақстанның Нұрсултан шәһәрідегі көші автобустарда Қытай ішіліп чықарған чырай тұныш техникісі ішілділішке башылған. Мәскөр камера ва система Қытайның Хайкан шіркітідің кіргізілген болып, чырай тұныш техникісі арқылық белет сетішкі ішілділіген. Мәлім болуша бұл система дәсләпкі қадамда пәкәт 2 автобус қылы орнытылған. Бір қысым пұқыралар бұл қыл белет сетевіліш ұсулының қолайлық ішкерлігіні қаршы алдығалықыны білдірген болсымы, әмі еңі нұрғылыған кішілер бұл техникінің шәқси ұшыр бейхатерлікігі тәктіт еліп келдіғалықыны білдірішмекте. Қазақстан президенті Тоқаев бұл шіркетіні алайды мақтыған болып, ерлік дайырларыны бұл шіркетінің техникісіні кіргізішке чақыры қылған. Мәлім болуша Қытай дайырлары Хайкан шіркетінің 42% пайығы иге болып, Хайкан шіркеті Қытайның Шарқы Түркістандегі бастыру сиясатларыны техники білен тәмінләп келгенлігі үшін Америка хүкеметінің чәкләш тізімдегі кіргізілген. Вә бұ айның 5-ді рәсми ижра қылынышқы башлыған еді. Қытай соуды орышыда Американың шәртігі бойысынды. 7 ноябір Америка авазы хабарды білдіріліше Қытай соуды орышыда ақыры Американың шәртілігі көнген. Америка Сауди министрі пәйшәмбі күні Қытай білен Америка арасындағы Сауди сөхбеті хақыда тоқтылып, ішкі тарапның Сауди келішімі түзіп, Сауди ұрышыды yolu қойған таможны бәжіні басқұшылар бойынша әмелден қалдырышқы келішкерлігіні білдірді. Бірақ Қытай тарапның Американың шәртлеріні қашан орындайдығалыққа хақыда тоқталмады. Мәлім болуша, яқында өткізілген ішкі тарап Сауди сөхбетідегі мұхим темаларының бірі таможны бәжіні азайтыш болған болсымы, бірақ Қытай тарап өз майданды чың тұрғалықы үшін келішім хасылы қылынмаған. Әгер Қытай Америка отырғы қойған шәртлерге көнсіла, Америка Қытай малдырға қойу атқан қошымчы бажыны қысмен әмелдің қалдырыды екен. Америка соуды вәкілдері Қытайның даим өзінің дегенді тұрмайдығалықыны, шоңлашқы Қытайның өткелдің өтівеліп өзінің білгенні қылышының алдыны еліш, намуапық yollar білен Американың мәнпәетігі қолыны ұзартышығы yol қоймасық үшін, Американың чоқым Қытайның әмәлі әрекетіні көргенден кен, андын басқұшқы бөліп таможны бәжіні әмәлдің қалдырыш, яке көпейтішіні ойлышыдығалықыны білдірген. Түркия қарханычылары Қытай базырға келешке чақыры қылынды. 8 ноябір сабах кезді берген хабарды білдіріліше, Түркияның Қытайды тұрышлық баш әлчісі Абдуқадыр Әмин Өнен, Түркия қарханычыларыны Қытай базырға юреклік келешке чақырды. Абдуқадыр Әмин Өнен Анадолу агенттігі мұхбірінің зияретін қабыл қылып, Түркия қарханачыларының малларын Қытайға жүректік халде мәхсулат сетіші, Түркия даим Қытайдың көп сетіп еліш емес, бәлкі көплеп сетіп беріш вазиетін қолға келтіруші керектігін тәкітлеш білен бірге,
Xitoyga mahsulot sotmoqchi bo'lgan shirkatning uzoqni ko'zlab o'ltirmasligini bildirgan. Bosh elchi Abduqodir Amin O'nan yana Turkiya Avasiya shirkatlari bilan Xitoy shirkatlarining hamkorligi kuchayishga boshlaganligini, bu yil oxirida 500 ming Xitoy sayohatchilarining Turkiyaga sayohatga kelishi mo'ljallanganligini bildirdi. Amerika Xitoyning yuqori texnikalik mustabid hokimiyat qurib chiqayotganligini ayibladi. Amerika ovozi to'rining xabarida bildirilishicha, 7 noyabr Portugaliyada o'tkazilgan xalqaroliq internet uchrashuv yig'inida Amerika pantexnika bosh maslahatchisi Michael Krasion Xitoyning pantexnikadan foydalanib mustabid hokimiyat qurib chiqqanligini va ideologiyasini dunyoga tarqitayotganligini bildirdi. U so'zida Xitoyning ilg'or texnikalar orqali uchurlarni kontrol qilish, so'z erkinligini cheklash, nazorat qilish orqali bir zamonaviy hokim mutlaq davlat qurib chiqqanligini tanqid qildi. U Xitoyning to'rdagi mazmunlarni kontrol qilishi haqida to'xtalib, agar biz hozir tadbir qo'llanmasak, Xitoyning ta'sir kuchi va pantexnikaga bo'lgan kontrolligi Xitoydagi fuqarolarning erkinligini dafsanda qilib qolmay, yana butun dunyodagi xalqlarning erkinligini mo buzg'unchilikqa uchurtdi deganlarni ta'kidladi. Xi Jinping o'ziga xos hokim mutlaqlik bilan Xitoyni bo'g'moqda. 6 noyabr kuni Washington boshchisi gazetasida Xi Jinpingning o'ziga xos hokim mutlaqlik orqali Xitoyni bo'g'ishi mavzuli bir parcha maqola e'lon qilindi. Amerikadagi donli Xitoy ishlari mutaxassisi yozuvchi Jon Pomfret tomonidan e'lon qilingan maqolada Xi Jinping Xitoyda hokimiyat beshig'iga kelgandan buyon mutlaq kontrolni ishga oshirish uchun ijtimoiy huquqlarga uzluksiz zarb berganligi bayon qilingan. Maqolada mundaq deyilgan: Xi Jinping davlat miqyosida 1 milliondan ortiq kadr amaldorini va o'zining siyosiy raqiblarini cheriklikka qarashtirish nomi ostida yig'ishtirdi. Uning hokimiyati eng harakatchan rayon bo'lgan Sharqiy Turkistonni qattiq bostirdi. U bu rayonda 1 milliondan ortiq uyg'urni yig'ib olish lagerlariga qamalganligi uchun hech qanday jazoga tortilmadi. Abdur Jon Pomfret yana maqolasida Xitoyning hozirgi taraqqiyotining hargizmi kompartiyaning natijasi emasligini ta'kidlab, aksincha uning Xitoy xalqining texami yaxshi yashashdek orzularga palti chepayotganligini, uning akademiya, axborot, qonun va boshqa sohalarni bostirib qolmay, balki iqtisod va qonun sohalarini ham kontrol qilishga o'tganligini bayon qilgan. U maqolasida Hong Kong va Sharqiy Turkistonda navbatdagi Xitoy rejimi uchun zo'r raqobat tashkil qilayotgan ikki rayon deb ko'rsatgan. Doktor Maysam Mutallipova men faqat uyg'urlik qarzimni ado qilyapman dedi. Doktor Maysam Mutallipova Amerikadagi eng nufuzli oliy maktablardan biri bo'lgan Massachusetts Texnologiya instituti MIT g'ol hujayri tadqiqot markazining direktori. U yana zamonimizdagi xalqaroga tunilgan uyg'ur olimasi. Maysam xonimning bir olima va yuqori saviyalik tabiiy tadqiqotchisi bo'lib qolmasdan balki uyg'ur xalqining navbatda duch kelayotgan fojialik realligini dunyoga anglatish yo'lidagi tirishchanliklari nurg'un kishilarni ta'sirlantirmoqda. Maysam xonim tadqiqot xizmatining shuncha aldirashliqqa qaramay, bu yil atyozdan boshlab o'zining shanba va yakshanba kunlik dam olish kunlarida Bostondagi Harvard universitetining maydonida yolg'iz kishilik namoyishi o'tkazib, Sharqiy Turkistondagi lagerlar va lagerlardagi uyg'ur tuqqanlarining ichinishlik ahvolini anglatib kelmoqda. Ma'lum bo'lishicha, u yaqindan buyon Bostondagi Hong Konglik, Tibetlik va Tayvanlik faoliyatchilar bilan birlikda Xitoy rejimining mustabid siyosatiga qarshi birlashma norozilik faoliyatlarini uyushtirmoqchi ekan. U yana Amerika Davlat Majlisining Kengash palata va Avom palata a'zolariga xat yozib, uyg'urlarning navbatdagi vaziyatini anglatish harakatini boshlagan. Erkin Asiya radiosining ziyoratini qabul qilgan Maysam xonim o'z faoliyatlari haqida to'xtalib, "Men faqat bir uyg'urlik qarzimni ado qilyapman. Men texim ko'p uyg'ur ziyolilarining bu safga qo'shilishini umid qilaman" deganlarini bildirdi. Xitoy Angliya universitetlarida fikr va akademiya erkinligini cheklash uchun harakat qilgan. Xitoy rejimining Angliyadagi universitetlarning akademiya va fikr erkinligiga zo'r ta'sir ko'rsatayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Angliyada chiqargan muhofizachi gazetasining xabar qilishicha, yaqinda Angliyaning tashqi ishlar komiteti bu vaqtda maxsus bir dokument tayyorlab, Xitoy rejimining Angliyada turishlik elchixonasi orqali Angliyadagi universitetlarda ta'sir ko'rsatish harakati yurgizganligi haqida jiddiy isbotlar borligini bildirdi. Ular yana Xitoy elchixonasi bilan har qaysi universitetlardagi Kunzi institutlari
ve şundaqla Xitay oququchilar uyushmasi yoki Xitay tadqiqotchilar uyushmasi qatorliqlarini siyasi qural sifatida qo'llanib, Angliya universitetlarida Tayvan masalasi qatorliq sezgur temalarning munozara qilinishi ve şundaqla Xitay rejimiga qarshi fikrlarning o'ttirg'i chiqishining oldini olgan. Ma'lum bo'lishicha, yuqorqi organning dokumentida yana Xitay rejimining yuqorqi organlari orqali Angliyadagi universitetda o'qiydigan Ayshigul Nur Ibrahim ismli Uyg'ur qizni nazoratga olganligi ve onun yurtidagi ailesiga besim ishlatganligi mo tilga olingan. Angliya tashqi ishlar komitetining dokumentida eskertilishicha, Angliya hukumatı gerçi universitetlarni aqliy mulk o'g'irligidan qo'g'dashga kuch chiqargan bo'lsa-mu, biroq bu akademiya erkinligini iqtisodiy, siyosiy va diplomatik besimlar orqali qilinayotgan ta'sir ko'rsatish harakatidan qo'g'dab qilishga yetmagan. Yuqorqi organ dokumentida eskertib, universitetlarning o'quvchi qabul qilib pul tepish ve ticaret kelishimleri bedeliga Angliyaga ve şundaqla dünyaga erkinlik ve bayashatlık elip gelgen xalqaralıq ülkemlerini bir chetga qayırıp qoysa bolmaydı degen. Xabarda aytilishicha, yuqorqi bu tashqi ishlar komiteti yana Angliyaning tashqi ishlar ministerligidan nemishqa hozirgacha Xitoy rejimining Hong Kong ve Sharqi Turkistonda yurgizayotgan besim siyosatlariga qarshi jazo tadbirlari olmaganligi haqida tushuncha berishini talab qilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunday qilib bugungi xabarimiz mush yerda oxirlashdi. Atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobiy Alloh topshiramiz. Shunday qilib programma oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.